Yangi videoda sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Xullas, bugun biz 100 kun mana shu orolchada yashab qolishga harakat qilamiz. Salomlashing. Hey, Redrik. Bo'ldi. Hammaga salom. Ana salom. Kimdir yo'qda. Mana bu yoqda kimdir bormi? Kimdir qochyapti. Ha, Assalomu alaykum, брат, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yomon. Yaxshimisiz? Nima qilyapsiz bu yerda? Bekinib o'tiribman sizda, jonimga tegib ketdingiz. Давай, videoni boshlaymiz. O, mana bu yerda Vesta ko'shib bular kuchashdi. Maniki. Va alaykum, va alaykum. Va, boshladim. Bu orol karta emas. Давай, 100 kun yashab qolishimiz kerak. Qayta gapirib yuboring, gapingizni eshitmay qoldik. Bu orolda 100 kun yashash o'zi bo'ladimi? Bilmayman, bo'lmasa kerak. Unda yashab ko'ramiz. Yasholmasakchi? Yasholmasak o'lamiz. Redrik aytadigan gapi bormi? Mani verstagim qayerda? Verstak oldimda tepa bo'ling. Birosim. Manga, keldi ana, o'zi keldi. Oyog'i bilan yugurib keldi. Man daraxtni buzib tashlayapman. Nimaga? Yoqmay ketdi shunga. Ah. Oh, daraxt ko'chatlari, ko'chat olsanglar pastga tashlab yubormanglar. Eshitdinglarmi? Pastga tashlab yubormanglar. Man ko'chat oldim. Pastga tashlab yubormanglar. Olib tashladimmi o'sha? Nimani? Ko'chatlarni olganlarim. Mayli, sizlar qadrlanadigan odamsizlar, mayli sizlar uchun. Manda bitta ko'chat bor. O, odam, inson bor ekan-ku. Manda ham Kim toshgacha ko'chat. Kim toshgacha kuchaydi? Man Ko'proq tosh kovlang. Olma tushdi qatga. Olma. Olmani menga beringlar. Hammaga olma kerak. To'xtanglar, men qatga kovlab ketyapman hozir. Agar tosh chiqmay shaxta anu tomonda shaxta ham bor edi. Man bu yoqqa kirdim. Xo'sh, nima bor ekan? Ikkita ko'mir topdim. Ha. Ey, ey, ey. Ey, chiqing, chiqing. Bir kishinikiga kirib bo'lmaydi. Ey, ey, qo'l bilan kovlamang. Chiqdi. Jonimni kamaytirdingiz-ku, men ketdim bu o'yindan chiqib ketaman. A, chiqmay turing, chiqmang, biroz o'ynang, biroz o'ynang. Mayli, daraxt qo'yamiz. Kerak. Men o'zim hozir sizga tosh beraman. Chiqib ketmang, chiqib ketmang faqat. Men do'stlarim ko'p, obunachilar ko'rgudinglar, menda shunaqa shuncha do'stim bor, lekin hech kim meni qadrlamaydi. Mehnatni qadrlash uchun nima qilish kerak? Bro Asad? Like bilan podpiska bosib qo'yish kerak. To'ppa to'g'ri. Qanaqadir boshqacha blok? Qanday blok? Bu supuradigan blokki, biror narsa chiqsa, bilmayman nima bo'ladi. Hozir men tosh. Olma. Kimda nima bor? Nima? Olgan ko'chat. Kirka. Olgan ko'chatlarni Men hozir beraman. Hozir men shaxta. Men bitta ekib qo'ydim. Ana yerda shaxta bor edi, shaxta balki davomi bor, kim biladi. Ana shunga chiqish kerak. Yana shaxta bor. Ikkita qo'z. Bolalar kirka qayerga yo'qoldi desalar, ana biro Asadga berib turdik. Ana, ekan. Nimaga ko'chatlarni bir-biriga yaqinlashtirib ekyapsizlar? Men ekib tashqanda. O, qo'ziqorincha. O'sh. Kimda ko'mir, kimda temir yoki ko'mir bor? Tfu, ko'mir bor. A, bo'ldi, normal. Ma bacha temir topdimi? Topdim. Voy, nice. Good, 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 good. Mayli, mayli, men verstakni oldiga ketdim. Verstak maniki. U ana yasab bo'ldim. O'zimga billi. Hozir kelgandim qanaqadir daraxt orqamda o'sib qoldi. Nima, u regeneratsiyani kuchimi bu? Parkurchalafada bo'lib qoldi. Ana olma. Shundoq anaqa fakir qo'ydim, oldimdan to'rtta temir chiqdi. Ikkitasini berasizda. Qaychi yasab, o'zimizgacha hozircha kichkina qayerga ketyapsiz? Qarzim bormi? Qayerga ketyapsiz? Temir topgan ketyapman. Hozir tezroq kirka yasash kerak-da temirdan. Mani kirkam sinyapti. Kim fakirim oldi? Bering birov. Urmasangiz beramanmi? Normalni oqibat bilan-da. O'yinni ham boplayapsizlar-ku. To'xtanglar, menga biroz tosh kerak. Anu studiya qayerga yo'qolib qoldi? Bu yerda hech qanaqa studiyangil yo'q. Men shaxtadan chidaman. Men shaxta. Hey, Ha. mani balkim anaqam Meni berasiz. kimdir chiqarsin. Nimani? Meni kimdir chiqarsin. Manda sizni verstagingiz yo'q. Man qo'ygan joyda ham yo'q. O, mana yerda mani verstagim bor. Man to'xtanglar, olma yemasam bo'lmaydi. Mazam bo'lmayapti. E? Ha, bo'ldi, to'ldirib berdi. Mana shu yerlarda olma bormikin, ha? To'ldirmadi-da. Birov nima qilyapsiz bu yerda? Chiqolmayapsiz. Yordam. Hozir chiqaramiz sizni. Yordam kuchi yetib keldi. Hozir Siz berasiz. Mana chiqing. Keyin sizga tosh beraman. Men ham Tashlab qo'ydim tosh, ey. Men boyadan Men yoqqa keling, mana tosh tashlab qo'yibman. Anaqami? Ha, qara. Ey, uzrasiz mana. To'xtang, to'xtang. Men hali ola olmayman. Bo'ldi, tosh. Bo'ldi ana. Orqasidan ham tashladim, oling. Kechqurun bo'lyapti, hozir zombilar paydo bo'lsa dahshat bo'ladi. Zombilar talpasi keladi. Hamma daraxtni siz sizlar olyapsizlar ya. Men bitta daraxtni Men oldim. Menda 14 ta anaqa oddiy daraxt, 13 ta qayin bor. Hozir Yana 3 ta, 7 ta, 10 ta. Zombi paydo bo'lsa-chi, zombini go'shtini olibchi har qayoqqa tashlamanglar, chunki yeymiz. Men suv tagiga. Qayoqqa o'lib ketasiz o'zi nafas ololmasdan. Suv tagiga nima qilasiz? Zombilar keladi o'zi. Suv tagiga. Men anaqa temirga kuchashga ketdim. Jonim. Qayerga ketyapman bu? Donolik Shaxtani ichiga. Donolik qilib haqiqiy ketib qolmanglar. Hozir men bitta lapata yasab olsammi? Men hozir kirka yasashim kerak. Bola bitta narsa bor-da, eshitinglar. Hozir men ketmon yasadimda, menda ana bor, nima edi? Kichkina urug'cha bor, tovuq qaraydigan bor-ku. Ana shunaqa urug'cha bor. Ana shundan tomorqa qilaymi? Yoki zombi paydo bo'lsa, zombini o'ldirib go'shtini bo'lishaymi? Nima qilay? Qaysi birini qilay? Kimda olma ko'p? Aytaymi? Ha. Qisib yuring. Meni bironta olma yo'q, lekin Hey, bu videoga so'kinish mumkin emas. Bu qiling. Upgrade yangi. Yi? Nima qilyapsizlar? Kim? Har kim har qayerga. Ya Xudo. Hi hi hi. Oftob suvni ichida nima qilyapti? Bolalar, videoni oxirida ikkita kanalda reklama qilamiz. Ungacha biroz o'ynab turaylik. Mavla nima qilishini ko'rib, bunday orolchada yashab qolishdan ma'mun o'zi yo'q. Shaxtaning ichiga 2 kishi kirsin tez-tez. Qani? Shaxta. Shaxtani ichiga ketyapman, lekin kimlarni hech kim yo'q. Men shaxtani ichidaman. Boya tiqilib qo'ygan shaxtani ichida. Redrik, oldingizga ketyapman. Yo'q, oldimga kelmang, oldingizga kelsangiz xafa bo'laman. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Voy bile. Menga yaxshi niyat bilan keldim. Mani ismim yo'qmi? Sizda bor. Kim? Bro, Asad. Ey, qoching, ey, qoching. Urmang, urmang. Bo'ldi. Nimaga men boshqacha bo'lib qoldim? Nima bo'lib qoldingiz? Zombini Steve bo'lib qoldim. Mayli. To'xtanglar, men tepaga. Nima aytaymi? Hozir siz kelishingizdan oldin yana 4 ta temir topdim. Yomon bola ekansiz. Men Manda bola zato emasman, bitta- men bola emasman. Zato menda bitta temir bor. Kim bergan bo'lsa ham. Menda 4 ta. Nima? 5 ta temirim bor, gapinglar bor. Bitta temir bor. Gapinglar bormi? Tepada zombilar paydo bo'pti, o'zi zombilarning talbasi bo'ladi. Nima dedingiz, Redrik? Shaxta topdim dedingizmi? Shaxta topdim. Oldingizga tepa bo'laman, ovqat kerak hammaga o'zi. To'g'ri bor. Menga O'zimga kimdir kerak. yordam bersang chiqarishga.